savol so, jihod maydonidagi birodarlar boks bilan shug'ullansa bo'ladimi boksdan maqsad jihod yo'lida ishlatish xolos ya'ni musobaqalar bo'lsin shunga o'xshagan yerga qatnashmasdan maqsad faqat jihod uchun o'rgansa bo'ladimi deb so'rabdilar bismillah vassalotu vassalamu ala rasulilloh avvalambor bir narsani yaxshi bilishligimiz kerakki birodarlar musulmon odam jismoniy tomondan baquvvat bo'lishligiga shariat targ'ib qiladi nabiy sallallohu alayhi va sallam "Al-mu'minul al-mu'minidh qawi khayrun wa ila min vassallam Quvvatli bo'lgan mu'min zaif bo'lgan mu'mindan ko'ra alloh uchun suyukliroqdir va yaxshiroqdir deb aytganlar mana bu hadisni o'z ichiga olgan eng birinchi ma'no bu iymoniy baquvvatlik nazarda tutiladi ikkinchi o'zini ichiga oladigan ma'nolardan biri bu jismoniy baquvvatlikni ham o'z ichiga oladi ya'ni ham iymoniy tomonlama ham jismoniy tomonlama baquvvati bo'lgan mo'min iymoni zaif bo'lgan ham jismoniy tomonlama zaif bo'lgan mo'mindan ko'ra yaxshiroqdir degan ma'noga dalat qilinadi hatto nabiy sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislarida kishi o'zini siha salomatligiga ahamiyat qaratishligini va kishiga berilingan siha salomatlik bu boylikdan ko'ra buyukroq ne'mat ekanligini sallallohu ekanligin lm ishora qilganlar nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki sihat salomatlik ollohdan taqvo qilgan kishi uchun boylikdan ko'ra yaxshiroqdir deganlar demak birodarlar ya'ni mana bu hadislardan bilinadiki mo'min odam doim o'zini sihat salomatligiga va o'zini jismoniy quvvatiga ahamiyat qaratishlik kerak doim chiniqqan holatda bo'lib yurishlikka haris bo'lishlik kerak endi mana shu chiniqishlikda bilamizki birodarlar bir qancha e, sport turlari bor yugurishlik bo'lsin yoki tosh ko'tarishlik bo'lsin karate bo'lsin boks bo'lsin mana hozirda savolda kelgandek ya'ni bir qancha sport turlari bor mana shu chiniqishlikdagi ba'zi bir sport turlari borki birodarlar bu sport turlari shariatda harom hisoblanadi nimaga desa chunki yani ana shu sportni o'z ichiga olgan shariat qaytargan narsalar bor bo'lganligi uchun boks ham mana shular turida ya'ni boks shariatda harom qilingan sport turlaridan nimaga harom qilingan asosiy ikkita sababiga to'xtalib o'tib ketaman chunki mujohid e, birodarimizdan tushgan savol bo'lganligi uchun boksda birodarim ikkita asosiy olloh harom qilgan narsa bor birinchisi yuzga urishlik yuzga urishlikdan nabiy sallallohu alayhi vasallam qaytarganlar nabiy sallallohu alayhi vasallam agar sizlardan birortangiz birodari bilan urushadigan bo'lsa bu yerdagi urushadigan bo'lsadam murod kurashadigan bo'lsa ya'ni birodari bilan kurash tushadigan bo'lsa yuzga urishlikdan chetlansin dedilar nabiy sallallohu alayhi vasallam mana bu hadisni imom buxoriy va imom muslim o'zini o'zinig jo keltirgan hadislardan demak ya'ni boksda musobaqaga qatnashmasa ham baribir yuzga urib mashq qiladimi ya'ni mana bu mashq qilishlik yuzasidan bo'lsa ham joiz emas endi ikkinchi shariat yani qaytargan narsalardan biri odatda bu shunaqa sport turiki birodarlar ya'ni yuzga urilnganligi uchun miyani chayqalishligi bo'lib ya'ni ba'zi inson o'ziga katta zarar yetkazib oladi va boshqasiga ham zarar yetkazib qo'yadi raqibiga ham zarar yetkazib qo'yadi ya'ni ko'p ko'rilinganki shu boksyorlarni miyasi chayqalib bir tomoni shol bo'lib qolgan yoki aqlidan ayrilib ajralib qolgan boksyorlarni ya'ni bu narsa voqelikda ko'rilngan holatlardan biri nabbiy sallallohu alayhi vasallam esa hadislarida aytadilarki zarar berish ham yo'q zararlanib qolishlik ham yo'q ya'ni mashq qilar ekan shu şu sport bilan shug'ullanar ekan ya'ni o'zi bilmagan holatda zarar berib qo'yishligi mumkin yoki ya ana yani shu raqibi u birodarga zarar yetkazib qo'yishligi mumkin boshini nozik bir joyiga urishligi natijasida miyasi chayqalib şey zarar yetib qolishligi mumkin shuning uchun ya'ni mana bu asosiy ikkita narsa tufayli bokis harom hisoblanadi endi bundan boshqa yana shariat qaytargan narsani o'z ichiga oladi masalan jihodiy maydonda bu sport turlari yani, bilan shug'ullanayotganlar bu holatga tushmaydi biroq ya'ni, yani masalan vatanlarda ko'ramizki masalan bitta boksyor o'zbekistonlik bo'lsa yoki qirg'iziston yoki qozog'istonlik bo'ladigan bo'lsa ana yani, shu diyordan bo'lgan mana e, shu işte, boks muxlislari ana shu o'zini vatanidan chiqqan boksyorni nima qiladi olqishlaydi qo'llab quvvatlaydi ya'ni e, mana yani, bu narsa hatto shu raqibi musulmon bo'lib turgan bo'lsa ya, ham ya'ni raqibini yomon ko'radi yoni raqibini tarafdorlarini yomon ko'radi ya'ni xulosa shuki mana bu sport turi musulmonlarni ichida millatparastlik qavmparastlik ruhlarini quvvatlaydi tarafkashchilik ruhlarini quvvatlaydi ya'ni mana bu narsa albatta kishini alvalo valbalosiga putur yetkazishlikka olib borishligi mumkin yoki yana mana shariat qaytargan narsalardan biri shortik kiyib chiqqanligi uchun avratlari ochilngan holatda bo'ladi sonlari ko'rinib turgan kindiklari ko'rinib turgan holatda bo'ladi ya'ni mana bundan ham shariat qaytaradi yana bundan boshqa bir qancha boksni o'z ichiga olgan shariat qaytargan narsalar bor inshaalloh men ba'zilariga to'xtalib o'tdim inshaalloh kifoya qilsa kerak deb o'ylayman endi de shu o'rinda bir narsaga ishora qilib ketmoqchimanki ya'ni mana shu birodarimiz e, boks haqida so'rabdi e, halol bo'lgan sport turlari bilan shug'ullanishlikka haris bo'lish kerak boks emas masalan yugurish bo'lsin yoki suzish bo'lsin yoki og'ir e, narsalarni ko'tarib yugurish bo'lsin mana bu narsa albatta jihod maydonida juda ham zarur bo'lgan narsalardan biri hatto abdullah azzomaytadilarki agar mujohid odam jismonan chiniqmagan bo'lsa qo'lida ko'tarib yurgan qurolidan foyda yo'qdir deydi yoki chiniqqan bo'lsau qo'lida quroli yo'q qo'lida qurol bo'lmagandan keyin uni ham mana bu trenirovka qilishlardan o'zini badanini quvvatlashlikdan foyda yo'q chunki dushmanni mana bu ikkita narsa bilan qo'rqitamiz ham badanimizni quvvatli bo'lishligi jismoniy quvvatli bo'lishligimiz va qurol yarog'imiz bo'lishligi bilan dushmanimizni qo'rqitamiz va dushmanimizni qilayotgan zulmlarini ana shu narsa bilan difo qila olamiz endi meni nasihatim yani birodarlarimga doim shu halol bo'lgan sport turlari bilan shug'ullanishlikni işte, maslahat beraman hatto jihot maydonlariga kelmagan birodarlarim ham ya'ni jihod maydoniga kelishdan avval shu yugurish e, bo'lsin og'ir yuklarni ko'tarish bo'lsin tosh ko'tarishlik bo'lsin mana shunga e, o'xshash sport turlarini yoki kurash masalan oddiy kurash turlari boks bo'lmagan ya'ni yuzga urilinmagan kurash turlari bilan shug'ullanadigan bo'lsa albatta mana bu narsani jihod maydonida foydasi katta bo'ladi inshaalloh vallohu alam